İnsan kalbidagi qasos o'ti gulxanga aylansa, qasos olmoqchi bo'lgan ham bu alanga ichida qolishi mumkin. Yovuz niyatli kimsalardan qasos olishdan ko'ra, ularni taqdir hukmiga havola etgan ma'qul. Shaharda qarindoshlaring bormi? Yo'q. Voy. Qayerda turibsan unda? O'rtog'imnikida. O'rtog'ingnikida? Ha. A biz ishxonaga yaqinmi yo uzoqmi? Sal uzoqroq. Lekin amallayapman. Ha, yaxshi. Uzoqroq degan. Demak, kelish ketishga qiynalyapsan. Yo'q, qiynalmayapman. Yaşırma. Ulgur yapman. Ulguruş başka. Ulguruş çün vahli turup kelesen, şaşıp. Ayakı rağda bolsa, hatırcam rağ kelesen. Şunaka mı? Doğru. Eğer kinyalatken bolsan, hicalat artmasan, bemalol aytorgan. Hop mu? Hop. Yaş kız egensen. Muamelengem yakşı, uzini tutuşinem yakşı. Mana kısa muddat içide Kalifti bilan ham yaxshi chiqib ketding. To'g'rimi? Biz yaxshi ishchilarimizni doimo rag'batlantirib kelamiz. Agar senga ma'qul bo'lsa, o'rtog'ingnikidan uzoqdan qatnab qiynalib yurmagin. Shu atrofdan yaqinroqdan joy qilib bersak, tura olasanmi? Nega o'ylanib qolding? Axir o'zini uying bo'lsa yaxshi-ku. Ha. Bo'ladimi? Yaxshi bo'lardi. Yaxshi bo'lardi. Ha, keyin yana ham yaxshiroq ishlaysan. Yana ham xo'sh. Nima desam bo'ladi? Ishlaring o'ngidan kelib ketadi. Qatnashga qiynalmaysan. Ko'proq dam olasan. Ertalab vaqtli turib yugurib kelmaysan. 7 da turasan. Shunaqami? Sen hozir albatta shaharda qarindoshlaring bo'lmasa, yordam beradigan odaming bo'lmasa, baribir u yerda ham ijaraga pul berayotgandirsan-a? O'rtog'ing bilan sherikchilikda, shunaqami? Ha. Ular talaba qizlar. Marjona. Meni bir bo'sh turgan uyim bor. Xohlasang o'sha yerda turib turgin. Bir o'zim qo'rqaman-da. O'rganib ketasan. O'rganib ketasan. O'tirma. Qo'ni-qo'shnilar bor. Shahardasan-ku. Atrof to'la odam. Xullas o'ylab ko'rgin, agar ma'qul bo'lsa. Haligi o'zingiz xabar olib turasizmi? Albatta. Agar xabar olib turing desang, albatta xabar olib turaman. Bemalol yashayurasan. Albatta
O'sha ijaraga berayotgan puling ham yoningga qolsa, ancha yordam bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Ham puldan, ham vaqtdan foyda. Qalay? Faqat bitta sharti bor. Qanaqa shart? Men hali ishchi xodimlarimizga qo'ldan kelgancha yordam berganman, lekin xonadon masalasida yordam bermaganman. O'shaning uchun oramizdagi gap bo'lib qolish kerak. Tushundingmi? Agar sen qolganlarga Alisher akam menga uyqu berdilar desang, ertaga ko'payib ketadi, menga ham joy qilib bering degan. Tushundingmi? O'shaning uchun hech kimga aytmagin. Ma'qulmi? Xo'p. Demak, kelishdik. Yaxshi. Yaxshi ishlagin, omad. Rahmat sizga. Juda ham yaxshi inson ekansiz. Arzimaydi, rahmatni keyin aytasan. Sog' bo'lgin. Xo'p. Yaxshi. Ha. Xullas, shunaqa. Sizni ham qiynab qo'ydim. Agar xijolat bo'ladigan bo'lsangiz, boshqa joy topib chiqib ketaman. To'g'ri tushunaman. Men sizga hech kim emasman. Meni xijolat qilmang. Sizni ko'rib, o'zim xijolat bo'lib ketyapman. Qiziqmisan? Menga qara. Men tili boshqa, dili boshqa odamlardan emasman. Bunaqa odamlarni ham yoqtirmayman. Agar seni bu yerda yashashing menga og'irlik qilganda, men seni bu yerga olib kelmasdim. Balki boshida olib kelib, endi aytolmayotgandirsiz. Xavotirama. Ortiqchalik qilgan kuningdoq o'zim seni qayergadir jo'natib yuboraman. Aytaman. Xullas. Meni zarur ishim bor. Ketishim kerak. Uzoqqami? Yo'q. Ertalab kelaman. Ko'chaga chiqsang bo'lardi aylanib. Yo'q, yo'q. To'r devor ichida o'tira olmaysan-ku. Yo'q. Men ozgina o'zimga kelib olay, keyin chiqarman. Mayli, o'zingga qara. Men ketdim. Xo'p. Uzr, sizni ham qiynab qo'ydim. Bu sadrga hech tushunmadim-da. Nega, xo'jayin? Bitta-yu bitta qizini berib qo'ygan bo'lsa-yu. Yana ham shu ishlardan voz kecha olmayapti. Eshakka ming taqa qoqsang ham otga o'xshab qolmaydi. Kim yashay xo'jayin? Vaqti kelsa tushunib olasan. Zafar aka, meni ham bir narsa ko'p o'ylantiratdi. Xo'sh. Bu boyliklarini
Kimga tashlab ketar ekan, ha? Kimga bo'lardi? Ana bu nogiron o'g'liga bo'lsa kerak-da. Qaysi aka? O'g'li bormi? Ha. Sen bilishing shart emas. Aka nima deysiz? Agar shu nogiron o'g'il o'rniga sog'lom o'g'il bo'lib qolsam, ha? Alo. Assalomu alaykum, shef. Kim bu? Shu ekanda, opa bu. Nima aka? Ha, biz jigaridek. Pul jigaridan bo'lgan deyishadi. Pulli ishlarni birga qilardik. Eski qadrdonlar-ku, bormisan? Jalluka. Bormas, shaharda bitta bo'lib tanimay qoldingizmi deb o'ylabman aka. Qo'ysang-chi uka. Seni tanimasak, nima qilib yuribmiz? She, bu ko'rishib, bafurja gaplashib olsak bo'lardi. Tikta gaplar bor edi. Bo'ldi. Xo'p, qayerda qachon ko'rsak bo'ladi aka? Senga o'zim xabar beraman. Gördüğümü? Ha. Bu hayatta hiç kim yaşamagin. Kulini bırak açmagin. Bir kuni uşak kul. O'zinga musht bo'lib qaytadi. Hoje sizga o'xshabmi? Uzr hoje. Bu Sadirga meros qurib olaman deb u tarafga o'tib oldingmi, deyman? Yo'q aka. O'xshamagan hazilda aka. Oho, hoje. Mana shu toshga o'xshab birorta chuqurga tushib ketmagin tag'in. Alo. Farid, yaxshimisan? Ha, hech qayering bezovta qilmayaptimi? Ha, yaxshi. Voy, uzr, kechirasan. Seni Samir deyishim kerak edi-yu. Esimdan chiqibdi. Yaxshimisan? Oyog'ing yaxshimi, oyog'ing? Endi ozgina sabr qilishing kerak edi, Farid. Yaxshi bo'lib qolasan, birdaniga yaxshi bo'la olmaysan-da. Ozgina vaqt kerak. 3-4 kun o'tsin, ancha o'zingga kelib qolasan. Xavotir olma. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi.
Xo'p, eshitaman. Yo, bexijolat. Aytaver. Bo'ldi, bo'ldi, men surishtirib beraman. Ozgina vaqt kutgin deyman-da. 2-3 kun o'tsin, sal o'zingiki bu haqida batafsil gaplashamiz. Bo'ladimi? Ayinda shunday katta shaharda bitta senga ijaraga uy topilar. Uy ko'p-ku. Muhimi sog'liq. Hozir sog'liq haqida o'ylasang, yaxshi bo'lib ketasan. Sen hozir klinikadan chiqmasliging kerak. O'zingga kelib ol. Kelishdikmi? Albatta. Bu haqida yana batafsil gaplashamiz. Ertaga ko'rishamiz, xo'p? Aha, xo'p. Rahmat. Aha, xo'p. Ha? Birga yashamoqchimisizlar deyman. Ijaraga uy qidirib qopsiz. Shotga olib kelavering, xonamdan joy beraman. Xohlasangiz men oshxonada yotaveraman. Ha, yo'q. Tiling o'ng'archi bo'lib ketibdi-yu sana. Sizga kelganda biz ishimiz yo'q. Bizga kelganda siz singil bo'lib siz ishingiz bor. Yo'q. Zora hayot. O'zi sevganingiz bilan ijarada turmang, deyman-da. Sen yigiting bilan gaplashganingda bizni umuman aralashtirmaysiz-u? Bizga kelganda siz aralashasizmi? Avval o'zingga boq. Keyin nog'ora qoq deganlar. Men ham shuni aytmoqchi edim-da. Indamasam zarda qilishini qaranglar bu qizni. Boshimga chiqyapti yaxshi gapirgan sari. Nima qilarkin mana bu qizga? Kamolga telefon qilishim kerak edi. Kamol. Alo? Kamol? Yaxshimisan? Aha, charchamayapsanmi? Tanidingmi? Ha, rahmat. Yaxshimisan? O'zing qanaqasan? Tinchmisan? Senga uy masalasida telefon qilayotgan edim. Aha, shundaymi? Mayli, mayli. Unda kutaman. Xo'p. Bilol, Bilol. Qancha qiyin ishlarni bitirgansan-u? Shu bo'yim bog'ni bog'lolmaysan. Taqishim shartmi shuni? Taqish kerak. Ketyapsizmi? Haligi ko'zoynagim olib chiqib ko'r, iltimos. Xo'p. Ishga taqadiganimni olib chiq, iltimos. Xo'p. Shu teskarisin chunadimi? Qiziq. Buni nimasi bor? Nimasi bor? Bu siz ish bitmaydi. Jamshidni Jamshid qilayotgan aynan shu. Ko'zoynakmi? Mayli yaxshi o'tirib ketdim. Jamshid aka. Bugun so'ramadingiz-ku? Nimani?
Nima olib keladi? Nima olib keladi? Shirinlik olib keling. Bizni yig'iloqini shirinligingiz kelib qoldi-da. Olib kelasizmi yoki yo'qmi? Olib kelaman. Olib kelaman. Olib kelmasam yana yarim kechasi chiqib ketasanmi? Agar olib kelmasangiz chiqib ketaman. Bo'pti, olib kelganim bo'lsin. Bugun ertaroq kelasizmi? Nimaga? Mendan xavotir olyapsanmi? Sizdan nimaga xavotir olaman? Shirinlik uchun so'rayotgandim. Mendan xavotir olyapsam deb o'ylabman. Xavotir olaman. Shirinlik olib kelganingiz uchun. Qaysar. Ajab bo'pti qaysar bo'lsam. Kelganimcha uxlab qolmagin. Shirinlik bilan kelaman. Xo'p. Eshikni qulflab ol. Yok hiç kaçın. Ay, ay, vay, vay dad, vay, yordam beriyle, vay dad, vay, nima bala. Nima bo'ldi sizga? Turing, turing, turing. Yerdagilarni ko'rdingizmi bular? Vay. Bo'ldi. Turing, turing o'rningizdan. Ay, turolmayapman. Qarab yursangiz bo'lmaydimi? Voy, men bir kunlik shopirmasman, singlim. Voy. Keling. Turing. Oy. Nima bo'ldi o'zi? Qanday paydo bo'lib qoldingiz betta? Ko'zingizga qarab yursangiz bo'lmaydimi? Ozib yozib bir ko'chaga chiqib ish qidiraman dedim. Men yerga shopiraymasman, singlim. Qaramasdan yurvordingiz-ku. Abobda yuring, doktorga boraman. Kerak emas. Juda ham qaysar ayol ekansan-ku. Voy dod. Sani deb endi ishdan kech qolamanmi? Men sizni ushlab turibmanmi, boring ketavering. Agar vijdon degan narsani unutib qo'ygan bo'lsangiz, ketavering. Boring, yo'lingizdan qolmang. Vijdon? Hozir vijdonni bozordan sotib olish mumkin. Qancha kerak? Oy, bilaman. Ma. Men pulga vijdonimni sotmayman. Borib uyingga ro'zg'or qilasan. Kerak emas. Pulingizni yig'ishtirib qo'ying. Men shu yo'l bilan pul topadigan ayolga o'xshaymanmi? Halol mehnat bilan pul topaman men. Xo'p, nima ish qilasan? Qayerda ishlaysan? Hozir juda ham muhtojman. Nima ish bo'lsa ham qilishga tayyorman. Ish qidirib ko'chaga chiqdim. Peshonam sho'r ekan mana. Urib yubordingiz mashinada. Voy. Oy. Endi kim ham ishga olardi meni bu ahvolimda? Ay, bilim. O'zi e'lon bo'yicha mana shu yerga kelyatuvdim. 47-chi uy qaysi biri bilmaysizmi? Iye. Ish qidirib yuribsanmi hali? Yur. Yur, yur. Yuraver. Kel. Qayoqqa? Voy, bilim. Ay. Mana bu uy meniki. Menikida ishlaysan endi. Siznikida? Voy. Shu Murod qachon qarasa kiyimlarini har joyiga tashlab ketgani ketgani. Voy! Murod! Murod dedim! Qayerdasan, chiqib yoqqa! Ay. Bu nima bu? Bu nima bu dedim senga? Nimaga tegasiz narsalarimga? Bu nima bu? Qayerdan keldi bu? Siz o'ylagan narsa emas bu. Nima bo'lmasam bu?
Siz bari bir çünmeyiz bunu. Nemeye bakırı uğrasın menge? Hoy. Hoy, nemanı çünmeyim ben. Nema de yapsam, şunu yapsam mı nema de yapkenini? Uzinini gapini uzin işte yapsam mı? Hayır, bu adlı iş. Ben çekmesem bu narsanı. Bu işteki kere boluydun o narsa. Benim de aklım yok bu narsalarda. Siz öyle narsamaz bu. Siz çünmeyken izleyin ki nema kadar saralaşım. Sen, onu enge çünmeyi de demakçı mısın? Ha? Vakti gegen de, sen beşik deliğin de, men taşıgen ben bu narsalarını. Sen de aldın men şularını satken mi? Şimdi düşünmeyeyim ama. Ben bunun maligini cüze yakışı bilip durup ben. Bundan ki narsalarım ki umumun tekmen. Hoy bala. Hoy bala dedim. Bunu bir zarraçasını çeksen. Kotasan. Kulasan. Hayır düşünme yapsız. Ben çekmeyeyim ama umumun. Sen odan boymuşsan. Uyulap yapın. Makale etkenini bil. Şunu yapsan mı ne de etkenini? Boldu kılın ye. Nimani bo'ldi qilaman? Bu proba oyi, tushuning iltimos. Proba shunchaki. Qanaqa proba? Meni bilmaydi deb o'ylayapsanmi? Buni hammasini bilaman, buni nimaligini. Baribir sizga tushuntirib bera olmayman buni. Nega? Chunki tushunishni xolamayapsiz. Sen qayerdan olganingni ayt buni. Kim berdi senga? Oyi, baqiravermang bo'ldi. Qayerdan olganingni ayt menga. Aytmaguningcha qo'ymayman. Oye, proba uchun kerak. Bo'ldi, o'zingizni bosing. Ming la'nat o'sha probalaringga. Ming la'nat o'sha kerakli narsangga. Sen hozir to'g'ri yo'lda yuribsan desam, mana shuni sotayapsanmi hozir, a? Bo'ldi, oye, qo'ysangizchi. Siz aralashmang, o'zingizni bosib oling. Nima bu, qayerdan keldi menga ayt. Ishingiz bo'lmasin. Ayt dedim senga. Och! Ablah iblos, qayerdan olding? Sen bola bo'lmading. Oh. Yetim vatcha. Qazisan, qartasan, asl zotingga tortasan deb bekor aytmagan. Endi nima bo'ladi? Oh, Zafar. Ay, yer yutsin seni, Zafar. Shoshmachi. Bu hali ham yopilmagan ishlar. Demak, Zafardan hali ham bundan foyda bor. Ana endi sen bilan boshqacha gaplashamiz, Zafarboy. Endi o'zingdan ko'r. Yok. Yok. Senden bitti can qarzdorman. Senge 5 dakika muhlat. Qoç. Gözümge başka korunma. Eğer kolumge çüşsen, burdalab taşlayman. Aramız açık. Yokal gözümge korunma. Leyla, Leyla, yeşil, mi ne yeşil, yaşlı bir yeşil. Ne var burada? Mi ne bunu polşte? Kim? Kim var? Ne korsa al biri verme siz polşte mi ne? Çünkü bu an yapar. İltimas. Ne var burada? Senim yaşlı bir kare. Hayırdasın? Mi sen yeşil adam? Eğer mi ne bu an mı bulsa? Eğer mi ne yeşil mi ne? Farid. Kim olsun? Onu maşineyne. İstesizleşin. Hayda! Nasıl git ana? Yok! Yok! Hıh!
Keling, yaxshimisiz? Hech qayeringiz og'rimayaptimi? Doktor chaqiraymi? Rahmat. O'zingiz keldingizmi? Savobga beraymi? Uyizga borib qo'yaymi yoki kimdir olib ketadimi sizni? Rahmat sizga, singlim. Hech narsa qilmadimi? Yo'q, hammasi joyida. Turishga harakat qilib ko'ring. Biron joyingiz og'rimayaptimi? Sog'misiz ishqilib? Gapirsangiz-chi? Bilasizmi, qalb og'rig'i oldida bu hech narsa emas. Bir nima dedingizmi? Yo'q. Bu kech bo'lganda nima qilyapsiz deb so'ramoqchi. Ha, ko'chani boshidan kelayotgandim, ishdan qaytib. Ha, yaxshi, tuzuk. A siz qayerda turasiz? Sizga katta rahmat aytmoqchiman. Yaxshimisiz? Qayerda turasiz? Oborib qo'yaymi? Yo'q. Yo'q. Biror yaqiningiz bormi? Singlim bor. Qo'ng'iroq qilaymi, olib ketsinmi? Yo'q. U mendan ancha uzoqda. Men oborib qo'yaymi sizni? Bir tanishim kelib olib ketadi. Ungacha ozgina men bilan suhbatlashib o'tirsangiz bo'ladimi? Albatta. Ismingiz nima? Sabina. Juda ham chiroyli ismingiz bor ekan. Sizning ismingiz nima? Farid. Mening ismim Samir. Ismim Samir. Qiziq. Kam uchraydigan ismlardan biri ekan. Esimda ham qolmaydi. Ha, shunday. Sizga qaysi ism yoqadi? Menga faqat Fariz ismi yoqadi. Voy, mana bu yigit sizni olib ketishga keldimi? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat sizga. Aka? Arzimaydi. Nima bo'ldi o'zi? Yaxshi yetvoring. Rahmat. Rahmat. Turing. Bu yerda nima qilyapsiz o'zi? Ehtiyot bo'ling. Xayolga berilibman. Ehtiyot bo'ling. Qani, o'tiring. Rahmat. Hozir. Qalay, yaxshi keldingmi? Aka, nima bo'ldi? Xayolga berilib qolibsiz. Bilol bilasam, bu o'sha biz izlayotgan qiz. Tushunmadim. Qaysi qizni aytyapsiz? Bu qiz meni singlim bo'ladi. Taqdirini qarang, aka. Singlingiz o'z yo'lingizdan chiqibdi. Qancha qidirgandiga uni? Xursand bo'ldim. Aka, ketidan haydaymi? Ha? Yo'q. Shoshma. Uni qayerdan topish kerakligini o'zim bilaman. O'zingiz bilasiz, aka. Kiring. Ehtiyot bo'ling. Rahmat.
Mana. Shu yer. Shu yerda yashashingiz mumkin. Anchadan beri hech kim turmaydi. Yaxshi. Menga bitta telefon xalq bergin. Albatta, uni hal qilamiz. Mana bu tomonda oshxona, to'g'rida yotoqxona. Bu tarafga o'tsangiz yana bitta xona bor. Qo'ni-qo'shnilar kelib bezovta qilmaydimi ish qilib? To'g'risi bilmadim. Qo'ni-qo'shnini tanimayman. O'zim bu yerda yashamaganman. Iloji boricha ular bilan gaplashmaganingiz ma'qul. Keyin ertaga bir odam bilan ko'rishishim kerak. Sabinani ishi bo'yicha gaplashib olmasam bo'lmaydi. Menimcha hozir hech kim bilan ko'rishmaganingiz ma'qul. Sabin haqida biror ma'lumot kerak bo'lsa, o'zimiz hal qilamiz. Yigitlarga aytaman, yangilik bo'lishini sizga xabar beramiz. Tushunarli. Siz buguncha dam oling. Yana qo'ng'iroqlashamiz. Biror kamchilik bo'lsa aytarsiz. Telefonni tezroq hal qiling, xo'p? Mayli, tushunarli. Yaxshi, domon aka. Xo'p. Sabina, shuncha oydan beri holing nima kechdi ekan? Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jamshid aka, yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Charchamadingizmi? Yo'q. Voy. Bu mengami? Sendan boshqa odam yo'q uyda. Yo'q. Mendan boshqa odam yo'q. Baraka topkur. Senga. Rahmat. Ovqat qildingmi? Ha, sizni kutib o'tirgandim. Yaxshi. Siz ovqatingni. Och qoldim. Xo'p. Hozir chiqaman. Shirinlik yoqtirishimni qayerdan bildingiz? Hamma qizlar yaxshi ko'radi shirinlikni. A? Demak, ko'p qizlarga shirinlik berib yurgan ekansiz-da? Birinchisi. Shunga ham pushaymon qildirmagin. Yoqmasa yema. Ho, nimaga yemas ekanman? Bo'lmasa nega gapni chuvalashtirasan? Yoqmayaptimi? Bo'ldi, ber, qaytar. O'zim hal qilaman. Ber. O'zim yeyman. Xaysar. Nima? Hech narsa. Qo'pol. Rahmat shirinlik uchun. Nihoyat esingga keldimi? Esimda. Mana olasizam. Ha, yo, rahmat, qarzga bergandek bergan, nima qilaman? Bo'lmasa hammasini o'zim yeyman. Boshqa nima ham kelardi qo'lingda? Rahmat, shirin ekan. Rosa gapga solgin kelyaptimi deymadan odamlarni. Nima deganingiz bu? Bu deganim. Mazza qilib shokoladingni yeb o'tiraver. Men kirib yotaman. Xo'p, yaxshi dam oling. Yoqimli ishtaha. Yana bir marta rahmat. Bir qarasang, tuppa-tuzuk odam. Bir qarasang, juda qo'pol. Odam qo'rqadi ham. Lekin nima bo'lganda ham mehribonligi ham bor ekan.
Tanlashni ham bilar ekan. Bir paytlar qanday boyvachcha xotin edim-a. Aytganim aytgan, deganim degan edi. Eng so'nggi modadagi ko'ylaklarni kiyib, kazo-kazo kishilarni oldiga borardim. Hamma menga havas qilardi. Endi esa bir aylanib oddiy uy xizmatchisiga aylandim. Yana kimsan, o'z erimni qotilini qo'lidan non topyapman. O'g'lim esa bor butumni qimorda yutqazib qo'ydi. Shunday beburd farzandni tarbiyalagandan ko'ra o'lganim yaxshi edi. Yoki ish bilan bo'lib ularga mehr bera olmadimmikan? Axir, o'g'lim qancha pul so'rasa hammasini berardim-ku. Qachon jigarbandim giyohvandga aylanib qolganimni sezmay qolibman. Qanday kunlarga qoldim-a? Ey xudo.